$845 pul to'lab umra safariga borsa bo'ladimi? Vizasidan tashqari unaqa emas. $845 to'liq to'lov qilasizlar. Xudo xolasa vizasi, paketi, bileti, 50 boshisi hamma yo'q ichida 27-yanvar Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimizga qabullarimiz bor. Hali ham ozgina chegirmali sizlar uchun joylarimiz bor. Aziz farg'onaliklar, aziz vodiyliklar, ulgurib qolinglar. 27-yanvar Farg'ona Jidda $845 dan standart sharoitli paketimizda joylarimiz bor. Bu yangilikni sizlarga yetkazib beryapmiz. Xudo xolasa shunaqangi chiroyli narxlarni bizdan kutib qolayotgan bo'lsalaring bitta like bosib, kommentariyaga astilanglar qoldirib, umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga ushbu videoni yuborib qo'yinglar. Rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays Farg'ona, Marg'ilon Mustaqillik ko'chasi 692-uydan sizlar bilan yuzlayapmiz. Bizga O'zbekistonning 12 ta viloyatidan aloqaga chiqib, Telegram orqali pasportlarni tashab, hisob raqamlariga bank orqali to'lovlarni amalga oshirib, o'zlaring joylaringni bron qilsalaring bo'ladi. Xudo xolasa vodiyliklar ofisimizga tashrif buyurib, hisobchilarga naqd ko'rinishda to'lovlarni amalga oshirsalaring bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, bizda xudo xolasa yanvar, fevral, mart oylariga reyslarimiz bor. Inshaalloh reyslarimiz narxlari bo'yicha sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Xudo xolasa Madina Munavvarada 200 metrdan 400 metrgacha, Makka Mukarramada 1,5 kilometrdan 2 kilometrgacha bo'lgan gastnitsalar, Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari Ramazon oyida 2 mahalliy rejimga o'tadi. Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari Qizil dengiz sayohati firma hisobidan qo'shib beriladi. Yana bir eslatib o'tadigan narsamiz, Ramazon oyiga kirganda ziyoratlar, sayohatlar to'xtatiladi. Ravza-i Sharifga 100% barcha ziyoratchilarimiz tashrif buyurishadi inshaalloh. Xudo xolasa yuqori yilli malakali 50 boshlarimiz hamsafar bo'lishadi. Xavfsiz va mukammal umra qilishlaringga yelkadosh bo'lishadi. Aeroportdan uchib ketayotganlaringda Centrum Holidays bejiklari, Centrum Holidays kamzillari, Centrum Holidays sumkalari beriladi. Xudo xolasa undan tashqari qaytayotganlaringda 5 litrli Zamzam suvlari hadya sifatida taqdim etiladi. Va albatta yuqori yilli tajribaga ega shifokorlarimiz ota-onalaringni sog'liqlaridan boxabar bo'lishadi. O'zlari bilan olib kelgan dorilar bo'lsa, aynan ana shu dorilardan foydalanishadi va dorilari yo'q bo'lsa, biz bu betdan berib olgan dorilarimiz bor. Aynan ana shu dorilardan foydalanib inshaalloh birinchi yordamni ko'rsatishadi. Bizda yanvar oyiga 31-yanvar Farg'ona Madina yo'nalishidagi bitta reysimiz qoldi. Narxini $970 dan qilib beramiz. Fevral oyiga Toshkent Jidda yo'nalishida 3, 5, 7, 10, 12, 14, 17, 19, 21, 24, 26, 28 fevral Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz $995 dan. 7, 14, 21, 28 Toshkent Madina yo'nalishidagi reyslarimiz ham $995 dan qilib belgilandi. Endi vodiydan Ramazon oyining 3-10 kunligiga umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga narxlar qanaqa desalarning 3-fevral Farg'ona Jidda $950 dan, 10-fevral Farg'ona Jidda $980 dan, 17-fevral Farg'ona Jidda $1100 dan, 21-fevral Farg'ona Jidda $1200 dan, 3-mart Farg'ona Jidda $1300 dan, 10-mart Farg'ona Jidda $1300 dan. $1300lik reyslarimiz Ramazon oyi 3-10 kunligiga to'g'ri keladigan reyslarimiz. Laylatul Qadr kechasi hayit namozini o'qib kelasizlar. Bundan tashqari Toshkentdan ham 3-10 kunlikka reyslarimiz bor. Xudo xolasa Toshkent Jidda yo'nalishida va Toshkent Madina yo'nalishida standart paketimiz $1300 dan, komfort paketimiz bo'ladi $1400 dan. Inshaalloh Ramazon oyining 3-10 kunligiga umra safarini amalga oshiramiz deganlar ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Biz rasmiy ofis Centrum Holidays har qanaqangi savollaring bo'lsa to'liq javobini beramiz. O'zbekistonning 12 ta viloyatidan aloqaga chiqib, bizga pasportlaringni tashab, onlayn joylaring bron qilsalaringdan bo'ladi. 5 kishi, 10 kishi ko'pchilik bo'lib umra safariga bormoqchi bo'layotganlar ham hoziroq biz bilan bog'laninglar.